Obunachilar, sizlar uchun ikki xona kvartirani sotib chiqibdi ekan. Ikkinchi qavat, 59 metr kvadrat. Lokatsiya Nurli Hayot mahallasi. Дом ni главный oldi qismida Rossiyadan bozor joylashgan ekan. O'zini do'koni, парковка si, bolalar o'yingohlar hamda qozonxonasini ega obunachilar. Challar bilan tushuntirib o'tsak. Mana, mijozlar, ko'rishgan podyezdlarimiz ham keng. 4 xonadan iborat. Liftlar ishlab turibdi. Bemalol 7-qavatdan 6-qavatdan ham chiqib turibdi. Shunda o'sha o'ngdagi xonadonimiz 59 metr kvadrat. Yurishimizda hojatxonamiz kir yuvish aytib o'tali. Bu yerimiz yana oshxonamiz. O'zining котельный xonasini ega. Mehmonxonamiz, hojatxonamiz, bu esa спальня miz. Lokatsiya Nurli Hayot mahallasi hamda Rossiyada buyum bozor. Esa narxi metr kvadrat 7 million so'm. Aloqa uchun nomer 88 601 70 70 chiqar. Sog' bo'linglar.